qarorga keldim. Sizni uylantirib qo'ymoqchiman. Bunaqa qarorlaringni mendan chiqarib tashla. Dadasi. Bo'ldi. Buni hech ham iloji yo'q, oyi. Ayol kishining boshida bir erkak bo'lgan yaxshi. Buni kasali hali boshimizga ko'p balo bo'lmasa bo'ldi. İstamasa yaşamasın, ketsin. Birinchi ko'rishganimizda hammasini kelishib olganmiz u bilan. Ana kasal onangga qara. Ma, mana bu lashvishlaring ham bor. Kasalmas. Tushunmadim. Yonida o'tirmayman-ku, ishlarim ko'p. Men idishlarni shunaqa qilib yuvaman. Quloqingizni yopib yotavering. Men bilan bunaqa ohangda gaplashmang. Ey, bor, yo'qol, uyi bo'shat. Bor.